Qanday dam oldingiz bugun? Qanday deb o'ylaysan? Uylanmang siz bir, ey. Nimaga baxtliroq uylanmadim? Kelinimiz chiroyli, ko'z tegmasin. Hamsoyamiz Nargizning o'zi. Menga qara, sen bir jilcha jurding shu Nargiz bilan, a, o'g'lim? Voy kelin, siz hech ham xafa bo'lmang, o'zingizga olmang, maylimi? Jigitchilikda bo'lib turadi-da, aynana. Yo'q, oyijon, xafa emasman. Oyim aytdi-ku, yigitchilikda bo'ladi endi. Yirtaman Nargizingni! Uzr. Uzr. Ha, O'sinjon, sizni ham omadingiz bor ekan. Boburjon ham shuncha qizlar bilan yurib yurib, oxiri sizga uylandi ya. Yana xafa bo'lmang gapimga. Yo'q, opajon, sizdan nimaga xafa bo'laman? Ketdim, hozir kelaman. Ha, onasini emasi. Nechta bilan gaplashgansan? Endi ovsining gapiraveradida kuyyapti-da u. Yana bir gap eshitsam, yo'raman! O'g'lim, ko'zingga nima qildi? Shkaf ko'rib oldim. Ehtiyot bo'lmaysan, esingdami? Bitta qizning orqasidan rosa kaltak yerding. Shunga uylanmasam o'laman derding. Kelin qani? Bilmadim.